Ko'pgina ayollarni magniy yoki qanaqadir bir preparatlar emas, balki siqilgan vaqtida bitta shunaqa pitsalarni issiqqina yeb olish нормальный stressini yurg'izib yuboradi. Vau, ko'rsataman. Сочный, прям сочный. Uncha muncha joyi xot dogga yoqavermaydi, chunki quruq qilib qo'yishadi. Qani, ko'ramiz, bularnikini qanaqa ekan xot dogi. Bismillah. Ichlarini ko'rsataman, ko'rinyaptimi? Babi boshqachada. Mazada burger yeyish maza. Hamma joyda shu lavashni ozgina o'xshatisha olishmaydi. Bularni ko'ramiz. Qaranglar, go'shtli. Сразу videoni o'chirib, xot dog yeyishga tushib ketdim. Hammasidan ham menga ko'proq xot dog yoqdi. Королевский xot dogga eslatadi, rostdan ham сочный. Qaranglar, уже yeyishga tushganman. Olib, zakaz qilib yeb ko'rishinglarni tavsiya qilaman.